Assalomu alaykum aziz tomosha TV obunachilar, do'stlar, qadrdonlar. Bugungi video roligimiz Xudo xolasa, ko'pchilik do'stlarimiz iltimosiga binoan, dakang xo'rozlarga qiziqqan obunachilarimiz bor edi. Sotiladiganlaridan syomka qilishga harakat qildik. Albatta, video rolikda tomosha qilishingiz mumkin. Hozir bir 3-4 yoki 4 ta xo'roz sotilar ekan. Har xillaridan o'sha koreys, bu ko'rib turganingiz koreyski variantidan ekan. Turk variantlaridan ham bor, chachishgan koreys o'sha xo'rozlar haqida o'zlari do'stlarimiz bilishadi. Qiziqqanlar bo'lsa, ekranda telefon nomerlarini qoldiramiz. O'zlari bilan gaplashib, sotib olishlaringiz mumkin bo'ladi. Video roliklarimiz sizlarga yoqayotgan bo'lsa, har doimgidek kanalimizni rivojlantirib, like tugmasini bosib qo'yasiz. Kanalimizda mehmon do'stlarimiz bo'lsa, kanalimizga har doimgidek obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ysalaring, sizlarga qanaqangi video roliklar chiqarsak, albatta birinchilardan xabardor bo'lasiz. Albatta, biz xo'rozlar haqida unchalik ma'lumot bera olmasak, o'zlari egalarini telefon nomerlarini qoldiramiz. O'zlari bilan albatta telefonlashib, qiziqqanlar bo'lsa, sotib olishlaringiz mumkin bo'ladi. Qani unda biz boshladik. Assalomu alaykum do'stlar, yana bir bor. Bu xorozni ko'rib turganlaringizdek, bu ham mart oyida chiqqan ekan. Tulagmas deyishyapti. Buni ham o'yinlari bor, o'zi tengqur o'yin xorozlarga tashlagan albatta. Bu koreyski variantidan ekan. Xoroz boqib yurgan do'stlarimiz bo'lsa, albatta o'zlari bilishadi. Hozir bu akamiz ishqivoqchilikka boqishar ekan, lekin soting shunaqa qiziqqanlar bor desak, yo'q, sotilmaydi bu xo'roz deyishdi, lekin do'stlarimizga albatta qiziqarli bo'lish tarzida video syomkamizni aralashtirib chiqarishga harakat qilyapmiz. Veslari necha kilo endi aka bu? Misol 4,5 kilo. 4,5 kilo. O'zi tengqur xo'rozga tashalgan urushi bormi? Syomka qilinmagan, prosta o'zingiz ishqivoqchilikka boqasiz ya buni. Albatta do'stlar, mana ko'rib turishingiz mumkin. Lekin bu xo'rozni qiziqqanlari bo'lsa, albatta mana shu koreyski variantidan deyishyapti. Egalari sotmayman deb aytishdi. Hozir video rolikda albatta ko'rasizlar, sotiladiganlaridan imkon qadar sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Qiziqqanlar bo'lsa telefon qilishaveradi. Har xillaridan aralashtirib, syomka qilishga harakat qilamiz. Aziz do'stlar, tomosha TV obunachilari, va'da berganimizdek, dakang xo'rozlarga qiziqqan obunachilarimiz bo'lsa, albatta birma-bir ko'rib o'tishaveradi. Mana har xillardan qilib o'yin ko'rganlaridan sizlarga taqdim etamiz. Albatta bu YouTube saytida albatta hozir bu xo'rozlarda o'yinlari bor. Telegram kanalimizga qo'yganmiz. Albatta u kanalga kirib, mana shu videoda ko'rgan xo'rozlaringizni o'yinlari bilan albatta ko'rishingiz mumkin. Endi aka, bu xo'rozni nima deylar? Men ham javonaqangi xo'rozga ma'lumot bera olmayman. Zalatskiy xo'roz. Zalatskiy deyiladi. Xo'roz voqollar o'zlari biladi. Zalatskiy xo'roz. Mart oxirida chiqqan. Mart o'yini bor. Bir marta o'yini bor. Hozir bolada bu xo'roz. Bola berishga qo'shilgan-a? Qo'shilgan, shu makanga bola qo'shilyapti. Bola olinyapti. Bola olishga. Olishga. O'yini yo'llari qanaqa endi? Yo'llari tikka, kallani umuman bermaydi. Tikka o'ynaydi. Tashab tikka o'ynaydi. Keyin kaltaklari qo'sh kaltak, yakkalikmi? Qo'sh kaltak beradi endi. O'zi xo'roz urushtirib yurgan do'stlarim bo'lsa bilishadi, mana aytishyapti. Kaltaklari qo'sh kaltak. Qo'sh kaltak ekan. Endi yana qanday ma'lumot bersak bo'ladi bunga? Vesi deyiladi endi. Vesi 4 kilo. 4 kilo vesi bor. Roparadan kaltagi aksariyat roparani oladi, yaxshi. Roparadan yaxshi uradi. Roparadan yaxshi uradi. Tez, o'ta tez. Tez.
Davolasa agar qiziqqanlar bo'lsa, albatta Telegram kanalimizga kirib, o'yinlarni ko'rishingiz mumkin. Yaxshi o'yin ko'rsatgan. Udorlari tez deyapti. Endi buni hozir Ha do'stlar, mana hozir egalaridan albatta narxlarini so'raymiz. Qiziqqanlar bo'lsa, albatta o'zlarining telefon nomerlarini ekranda qoldiramiz. Endi aka, nima deymiz narxini? Misol o'zingiz bir aytib o'tasizda obunachilarimizga. Buni narxini men bir narsa demayman. Aha. Qisqasi qiziqqanlar bo'lsa, keladi, xoraz olib kelamiz, yoki bitta xoraz tov beramizmi? Ha, parlanadi. Parlanadi, o'yinini ko'radi, oxirigacha, oxirigacha ko'rib olinadi. Yo'q, o'zini shunday ko'ramiz, shunday o'zini ko'radi. Ma'qul kelsa narxini kelishamiz. U narxini men buningcha deb aytamayman. Ha, narxini albatta o'yinlarni ko'rganda, o'shanga qarab narx kelishaveradi. Ha, bo'ldi. Qiziqqanlar albatta telefon qilishadi. Telefon nomerlaringizni aytib o'rasiz. Telefon 99lik 027 34 81. Ha, mana do'stlar, yaqinroq ko'rsatishga harakat qilamiz. Albatta bu xorozda navbatda aytib o'tildi. Yaqinda o'ynagan. Yaqin orada o'ynaldi bu xoroz. YouTube'dan keyin bola olmayapti. Ha, YouTube'dan keyin albatta endi yonidagi buni bu ham dakangmi? Ha, dakam akanga qo'shib bola olmayapti. Qiziqqanlar bo'lsa albatta telefon qilib o'zlari bilan kelishib olishlaringiz mumkin bo'ladi. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana ko'p so'ralgan videoroliklardan kutishgan obunachilarimiz bo'lsa, albatta sotiladigan xorozlar haqida videorolik tayyorlashga harakat qilyapmiz. Bu qanaqa endi aka, nimasi? Zoti nimasini aytamiz? Turk. Turk deyiladimi? Qachon chiqqan endi bu? Aprel oyida chiqqan. Yo'llari, masalan, o'yinlari qanaqa? Qanaqa nimada? Yaxshi. Masalan, bir xil xorozlar, masalan, aynalib, aynalib o'sha yo'llarini. Yonda aynalib urishadi. Yondan aynalib urishadi. Ves qanaqa veslari? 4 kilo. 4 kilo toza vesi bor, a? Ko'rib turganlaringizdek do'stlar, turk nomli xoroz ekan. Narxi qanaqa endi aka? Narxini necha pul deymiz? 200 dollar. 200 dollar bo'lsa, kami bormi yo bo'ladigani 200. Bir batta yutgan. Bir marta yutgan, a? O'yinlarini ko'rmoqchi bo'lganlar albatta Telegram kanalimizga videolari bormi? Qo'yib yuboramiz. Telegram kanalimizga o'yinlar mashhurozi o'yinlarni qo'yamiz albatta ko'rib. Olaman degan odamlar bo'lsa albatta yana bir o'yinlarni ko'rib olaveradi. O'zi 3ta bor. Yana bormi? Ha, 3ta. Hozir ularni ham ko'rib o'taveramiz. Do'stlar, mana navbatdagi xorozimizni ko'rib o'tamiz. Bu qanaqa endi aka? Bu ham o'sha turk. Endi ma'lumot beramizda, misol turk nima deyiladi endi? Turk zot bilan kares chachishgan. Ha, turk bilan kares chachishganidan. Buni o'yinlari qanaqa? Yo'llari deymizmi? O'yinlar bir xil hammasi. Yonda yurib o'ynaydi. Billa chiqqanmi haligi hozir aytilgan xoroz bilan? Buni endi hozir xorozlarga qiziqqanlar bo'lsa albatta bilishadi. Narxini qanaqa deymiz endi buni? Narxi bir xil 200 dollardan. 200 dollardan sizga so'raganmi? Bermagansa, endi berasiz xudo xolasa. Mana aziz tomoshabin obunachilar, hozir 200 dan shu xorozlarni so'ragan, lekin berishmagan. Hozir mana hakam aytishyapti. 200 dollar bo'lsa beraman, deyapti. Ekranda albatta
telefon nomerlarini qoldiramiz. O'zlari bilan yana bir gaplashib, qiziqqanlar bo'lsa, olishlaringiz mumkin bo'ladi. To'xtatsang, nima deysiz? Do'stlar. Mana do'stlar. Kecha o'ynalgan. Kecha o'ynalgan-a qaysisi? Shunisimi? Ikki uy ham yoshi bir xil ekan-a, vesini. Ves 5 kilolik. Bu 5 kilolik-a? Ikki uy ham 5 kilolik. Ikki uy ham 5 kilolik. Ammo yuraversa. Haliga aytilganimiz 4 kilolik u yoqda. Bu ikki uy ham hozir 5 kilo. 5 kilo. Bahorga endi bular ham? Aprel. Ha, aprel oyida chiqqan. Cho'jalarning ham sotiladiganlari bor deysiz, ularni ham ko'ramiz. Ha, bular ham sotiladimi aka? Bular ham sotiladi. Bular qachon chiqqan endi? Noyabrda oxirida. Noyabrda oxirida. Hammasi xoroz ha bular? Ikkita makan, to'rtta. Ikkita makan, to'rtta xoroz. Qaysilari makan endi bular? Buni ikkita baxtiga. Ha, mana ikkalasi makan-a. Bularda qanaqa xoroz deyiladi endi? O'sha bir xil emas. Ha. Turk bilan chatishgan-a. Bular endi qachon endi tayyor bo'ladi o'sha urushish nimasiga yetishiga? Ha, yana ayli. Bahorlardan ha o'zi o'yin qilsa bo'laveradi. Ya'ni kuzak o'ynaydi. Kuzaklarga. Qanchadan endi makiyonlari yoki xorozlari? 500 ming. Makiyoni 500 mingmi yoki xorozmi? Makiyoni 700. Xorozlari 500 ming. Kamini qilib beriladi. Kamini kelishiladi. Ha, kelishiladi. Mana makiyonlarni 200 dan deyshyapti. Ha, xorozlarni 500. Kam ketdigini albatta o'zlarining telefon nomerlarini ekranda qoldiramiz. O'zlari bilan kelishib qiziqqanlar bo'lsa olishlaringiz mumkin mana. Ha, mana yana bor ekan.